Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Обзор qilishda davom etamiz. Velosipedlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Bugun ham 600 ming so'mlik velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu qator oxirigacha velosipedlarimiz atigi 600 ming so'mdan. Undan tashqari velosipedlar juda ham ko'p. Velosiped holatlarini bitta baho berib qo'yasiz. Tiniq holatda. Manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Velosipedlarda har qanday turidan mavjud. Barcha velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltirilgan. Holatlarni bitta ko'rib qo'yasizlar. Yangidek. Tana. Gollandskiy velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun yana bittasi. Skor soni 3 ta. Velosipedimiz holatlari ideal holatda. Narxi ham juda ham zo'r chiqqan. Atigi 900 ming so'm. Bu narxlar obunachilarimiz uchun. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham zo'r velosipedlarni arzon narxlarda chiqaramiz. Ushbu velosipedimiz razmerlari 28, skor soni 3 ta, tormoz tizimi oyoqda. Diskalar dur alyumin, bakrishkalar esa Schwalbe Marathon Plus. Bu degani antiprokol ancha-munchaga teshilib qolmaydi. Qanotlari nerjaveyka, yorish tizimi galagan. Velosipedimiz narxlari juda ham chiroyli chiqqan. Atigi 1 million so'm. Skorsiz velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun razmerlari 28 Columbus degan velosipedimiz taklif qilamiz. Velosipedimizda qulf kadlarigacha mavjud. Diskalari temir bo'ladi, juda ham baquvvat. Pokrishkalari Schwalbe Marathon Plus. Velosipedning faralari galogen fara. Velosipedimiz 2 yil garantiyasi bor. Egalari esa italyanskiy. Velosipedimiz narxi atigi 1 million 200 ming so'm. Bu velosipedimiz ham Columbus, razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, tormoz tizimi qo'lda, qulf kalitlarigacha mavjud. Qanotlari nerjaveyka bo'ladi. Velosipedimizda 2 yil garantiyasi bor. Tormoz tizimiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Jitks tormoz bo'ladi. Velosipedimizni narxi atigi 1 million 200 ming so'm. Borib kelgan juda ham zo'r variantlardan bittasi Giant velosipedimiz. Ranglarini qaranglar, lovillab yonib turibdi. Razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Polniy sistemasi Shimano, Yaponiyaniki. Diskalari dur alyumin, spitsalari esa nerjaveyka. Pokrishkalari Schwalbe Marathon. Velosipedimizni переключательlari avtomat Shimano. Narxi ham juda ham ajoyib chiqqan. Obunachilarimiz uchun atigi 1 million 200 ming so'm. Uzun velosiped qidirib yurgan obunachilarimiz uchun Pegasus velosipedimiz premium segment. Velosiped holatlarini bitta ko'rib qo'yinglar. Razmerlari 28, skor soni 7 ta, diskalar dur alyumin, spitsalari esa nerjaveyka. Zanglamaydigan, chirimaydigan velosipedlarimizdan bittasi. Egarlarini bitta ko'rib qo'yasizlar. Italyanskiy Gelivi egar. Egar tagida amortizatorlari mavjud. Yorish tizimi galogen. Juda ham yumshoqqina, mazali, kerilib minadigan velosipedlarimizdan bittasi. Chiqib tushgani qiynalayotgan obunachilarimiz uchun juda ham mos narsa. Qulf kalitlarigacha bor shu velosipedimizni. Bitta baho berib qo'yasizlar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, shuni aloqaga soling. To'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Yana bir ajoyib velosipedimiz Victoria. O'rtalarida amortizatorlar bor. Juda ham baquvvat velosipedlardan bittasi. Skor soni 7 ta, diskalar dur alyumin 2 qavatli, spitsalari nerjaveyka, ramalar to'liq dur alyumin bo'ladi. Yoritish tizimi noodatiy, juda ham chiroyli. Egalari italyanskiy. Cobra masalan, Cobra degan velosipedimiz Alubike. Razmerlari 28. Eslatib o'taman, ushbu velosipedimiz juda ham uzun velosiped. Bo'ydor akalarga yoki velosiped minishda rosa ham qiynalayotgan akalarga to'g'ri keladi. Skor soni 7 ta. Diskalar dur alyumin 2 qavatli, spitsalari nerjaveyka, egarlari italyanskiy geli egar, kattagina bo'ladi bu. Egar tagida amortizatorlari bor. Velosiped bitta ko'rib baho berib qo'yasizlar. Vilkalarda ham amortizatorlar bor. Faralar LED, generatorlar Shimano. Kimga shunaqa holatda yangi velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin. Velosiped yonib turishini qaranglar, hurmatli obunachilar. Kettler velosipedimiz og'ir yuklarga mo'ljallangan. Скорость soni 8 ta, tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasi ikkita qo'lda mavjud. Egalari итальянский гелевый bo'ladi. Qosh tog'larga juda ham yarashadigan velosipedlarimizdan bittasi. Diskalar duralyumin, ikki qavatli, generatorlar Shimano японский, faralari galogen, tormoz tizimi bitta ruchkasini esalaring, ikkita tormoz tizimi ishlaydi. Oldi va orqa. Velosipedimizga 2 yil emas, naqd 3 yil garantiya beramiz. Velosipedimiz nomi Pegasus, premium segment velosipedlardan bittasi. Скорость soni 8 ta, tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasi qo'lda, жидкостьli bo'ladi. Holatda, ideal holatda velosipedimizga 2 yil garantiya beramiz. Faralar LED, ramalar to'liq duralyumin, egalari итальянский гелевый egar. Velosipedimizni bitta baho beringlar kommentariyaga qanaqaligini. Покрышкалari антипрокол, Schwalbe Marathon Plus. Ancha munchaga teshilib qolmaydi. Maestro yoqtiradigan obunachilarimiz uchun Maestro velosipedimiz juda ham uzun, katta velosipedlardan bittasi. Скорость soni 3 ta. Diskalari, spitsalari, даже qanotlarigacha нержавейка bo'ladi. Yorish tizimi galogen. Retro uslubda, egalari esa кожа. Holatlar tana velosipedimizni bitta baho berib qo'yasizlar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqishi mumkin. Bu velosipedimiz ham Maestro Columbus. Скорость soni 5 ta. Tormoz tizimi oyoqda. Qo'shimchasiga qo'l tormozlari ham mavjud. Diskalar duralyumin. Velosipedimiz uzun velosipedlardan. Qulf kalitlargacha mavjud. Egalari гелевый, kattagina, og'ir yuklarni bemalol ko'taraveradi. Velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Shunaqa tana velosipedlar kerak bo'lsa, velosiped bazamizga tashrif buyurib xarid qilishlari mumkin. Soni cheklanmagan, barcha velosipedlarimizga garantiya beramiz. Ko'pchilik shunaqa noodatiy velosipedlar yoqtirishadi. Yana undan ham tana velosipedimiz Gazelle, Gollandiyaniki, faralari ham juda ham chiroyli. Kosmik kорабльga o'xshaydi. Скорость soni 7 ta bo'ladi. Nexus Shimano японский tizim bilan jihozlangan. Velosipedimizni tormoz tizimi oyoqda. Diskalar duralyumin, ikki qavatli, spitsalari ham нержавейка, ramalari. Bitta baho berib qo'yasizlar velosipedimizga. Shunaqa noodatiy sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin yoki O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Velosiped rangiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham tovlanib turadigan kulrang, to'q kulrang. Razmerlari 28, скорость soni 8 ta. Tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasi ikkita qo'lda mavjud. Generatorlari Shimano японский, diskalar ikki qavatli. Faralariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. LED fara. Premium segment velosipedlar qidirib yurgan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. City velosipedini qidirib yurgan obunachilarimiz uchun City-larimiz ham mavjud. Дамский desalar, дамский, мужской rami desalar, мужской rami. Bitta ko'rib qo'yasizlar. Taniq 2 yil garantiyalari bilan. Sizlar o'ylagandan ancha arzon chiqadi. Hamda garantiyalari bor. Shunaqa premium segment velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin. Velosipedlar soni cheklanmagan. Hamda barcha velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Manzilni boshqatdan aytib o'taman. Farg'ona shahri Yormozorda telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02.